İlk başvuruga borasi bo'lsa-si, bu Ankara Üniversitesi hujjat topshirish. Hozir hujjat topshirish davom etyapti. Linkini, saytini hammasini videoning tagida qoldiraman. Birinchi bo'lib pochtalarni yozasizlar. Pochta yozgandan keyin shifr gönderdingizlar. To'g'ri pochta yozinglar, chunki parol yuboradi hozir pochtalarga. Parolni olib keldim men va pochtani yozdim. Girishga bosasizlar loginga. Loginga bosgandan keyin birinchi bo'lib fotograf yukla deydi. Fotograf tanlab rasmiylarni yuklaysizlar. O'zi sistemamni cho'zib-pozib qo'yish mumkin, hech narsa qilmaydi uni. O'tib keturinglar. Belgilarni to'ldirasizlar. Belgilarda nima bor? Pochtangiz, ot, familiya, pasport nomeringiz, tug'ilgan vaqtingiz, polingiz, millatingiz, keyin ona ot, ana oti, bobo oti, yani ota ismi. Hammasini qarab chiqasizlar. Bitirgan litseyni oti, fon nomerlar bor ikkita. Agar bittasini tashlab ketsangiz, o'tmayapti. Adres to'ldirasizlar, adresni ham to'ldirgandan keyin litseyni otini yozib chiqasizlar. Mana hozir ilariga next ga bosgandim, o'tmadi. Nimaga? Bitta telefonni bo'sh tashab qo'yibman. Hozir ko'rasizlar, mana uni ham to'ldiringlar, to'ldirib o'tib ketinglar. Mana bitta telefon bitta nomerni ikkita joyga yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana to'ldirgandan keyin o'tdi. Hozir o'taman mana. Next continue devam etga bosasizlar. Keyin hozir endi dokument yuklashga o'tdik mana belga yuklama. Bittalab ro'yxat bergan diplom, transkript, sinov sunish belgasi, yo'singlar bo'lsa yo'q belgasini yuklaysizlar yoki denklik yuklaysizlar, pasport yuklaysizlar. Lekin bu sekinroq yuklayapti, ancha kutdim. Sistemasiga sraz yuklarkan hammasini bittalab yuklab chiqdim. Bular yuklab bo'lgandan keyin mana 4-chisiga chap tarafda qarasanglar 4-chi tarjihlarim bor. Tarjihlarimdan bittalab tanlab mana tarjihlarimga o'tdim. Ani yuklaguncha bu tarjihlarga o'tib tarjih qilib tursanglar ham bo'lar ekan. Nechta tarjih haqqi bergan? 5 ta tarjih haqqi bergan. Mana 5 ta, 5 ta fakultet bo'lim har xil tanlab chiqasizlar o'zingizlar. Men bu orada keyin anulani ham, men dokument yuklash uchun tepada qizil eklani bosasizlar. Bitta joyga yuklamaysizlar hammasini, ekla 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 deb 4 dan 5 ta dokument so'ragan, o'shani ekla deb pastga ko'payadi men bular. Belgi yuklaydigan joyi aknosi. Keyin hammasini mana qarab chiqdim. Litseyni otini yozasizlar. Mana litseyni otini yozish ishdan chiqib. Keyin sinov kirish yili bor-ku. 2017 ni tanlab qo'yaveringlar. Diplom bilan topshirayotgan bo'lsanglar ham, bu chunki diplom bilan topshirayotganlarga e'tibor bermaydi. Bu imtihon bilan topshirganlarga qaragan. Bu bizaga taalluqli emas. Men 2017 qildim. Bunga qaramaydi. Mana hujjatlarni hammasini yuklab bo'ldi. Qaranglar, o'ng tarafda dosya yuklandi. File upload deb yozgan. Oxirida davom et deymiz, continue deymiz. Men hammasini mana tanlab chiqdim. Pasro fakultetni tanladim, to'g'risini aytsam. Keyin mana 10 oylandikdan so'ng hech qanaqa o'zgartira olmaysizlar deyapti. Evet dedim. Hammasini tayyormidi? Men ha dedim. Basharli mana mana shu yashil knopka chiqish kerak. Hujjatlaringiz yuborildi. 10 oy olinmishdir deyapti. Boshingiz olinmish. Dokument topshirganingiz qabul etildi degan. Bularni hammasini to'ldirib bosgandan keyin 10 oylatdikdan so'ngra chiqish deymiz logout va tugaydi shu bilan.